Gelikxo'rlar. O'tgan kuni qo'yganimiz bitta sotilib ketdimi, ulgurmaganlar. Yana bitta ishkaladi bari. Bitta like bosib qo'ying. Sizga ham, bizga ham shunaqa geliklarda o'qay yurish, o'rinlatib yurish, oldini gazni bosib ko'tarib yurish nasib qilsa. Rosta gazim emotsiya beradigan mashina kubi G63 Mercedes mana qarang. Rosta gazim double night paket, ya'ni eng full oddiy pozitsiyada aynan mana shu 30-40 ming dollar qimmatga olingan deyaptilar. Kraskasi top-toza 26 ming probe, 26 ming. 2023-yil rullagacha ko'rasizmi, karbon, alcantara. Sidinalar ham rombikli sidina va only night sidinalargacha. Buyurmasi akustika sistema, orqadan qarang, monitorlargacha bor. Bu narsa ham hammasida bo'lmaydi. Salon holati ham, kuzov holati ham shunchaki ideal bo'lib turibdi. Ideal bo'lib turibdi. Kelib haydab ko'rsangiz ham, qilab ko'rsangiz ham, eshikni ochib qilab ko'rsangiz ham, rosta gazim. Bunaqa topib qo'yibsan, jigar deb suyunchi tashab ketish esingizdan chiqmasin mabodoga. Bilaman bermaysiz-ku, shuncha mashina olganlar birontasi suyunchi tashab ketmagan. Hali hazillashamiz. Rochniga mana shu G63 bilasizmi, 365 mingga olingan apparat. Hozir ham yangilarini olaman, siz 360, 380 ga ham olishyapti, bilasizku. 26 ming probek, 2023 top-toza ideal qurtdek turgan mashinani 228 mingga bosib yuborsangiz bo'ladi. Bosib yuboring, ketib qoladi bunaqa apparatlarni. Hozir ozgina yurganlari bunaqa narxga topish anqoni urg'u bo'lib qolgan.